Barchaga salom. iTech Pro kanaliga xush kelibsizlar. Yana bir bor bugungi kanal videomizda sizlar bilan aksessuarlar haqida, ya'ni naushniklar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, alohida olganda RHA Buyuk Britaniyada joylashgan kompaniya, anchadan beri aksessuar chiqaradigan juda ham mashhur kompaniyalardan biri hisoblanib, u o'zlarining o'sha toza tiniq chipsetga ega bo'lgan o'sha naushniklarning ovozlarini chiqarayotganda mashhur hisoblanadi va mana shu hozirgi paytda o'sha AirPods deymiz, Apple chiqargan simsiz naushniklar juda ham ommabop bo'lib ketgandan keyin barcha kompaniyalar o'sha simsiz naushniklar chiqarishni boshlashadi. Chunki o'sha bozorda o'zlarini o'rinlarini tutib turish uchun va RHA ham ulardan mustasno bo'lmay o'sha Buyuk Britaniyada o'zlarining dizaynerlari, yuksak dizaynerlari shunday dizayndagi naushniklar ishlab chiqarishni boshlashdi. Demak, naushnik haqida gaplashadigan bo'lsak, RHA True Wireless, demak umuman simi yo'q, simsiz naushniklar in-ear hisoblanadi. Bu o'sha quloq ichiga kirib ma'lum darajada quloqni ovozini bloklaydigan va uzoq muddat ishlatayotganda biroz noqulaylik his qiladigan va o'sha odamni g'ashiga tegadigan shunaqa naushniklar hisoblanadi. Chunki ko'p vaqt davomida muzika eshitayotganda quloq ichiga kirgan sal og'riq his qilinadi. O'zimdan kelib chiqib aytaman. Demak, alohida aytilib o'tiladigan narsalar batareyasi. Albatta, mana orqasini ko'rsatsak, case, albatta hozir ochib ko'rsatib beraman hammasini. Case naushniklar keysda ichida zaryad qilinadi. Alohida 5 soatdan to'liq 5 soat zaryad beriladi. Keysda ichida esa 20 soat zaryad, demak 25 soat bir kundan sal ko'proq zaryad beriladi. Albatta, zaryad tugagandan keyin yana keysda ichiga qo'yib yarim soat 40 minut ichida to'liq zaryad qilinib, yana 5 soat musiqa eshitib yoki o'sha kinolarni ko'rib eshitib ishlatsalaring bo'ladi naushnikda. Keyingi funksiyasi juda ham nima deydi, kerakli funksiya bu standart IPX5 sweatproof, ya'ni demak o'sha nima deydi, yomg'ir payti ishlatayotganda yoki sportda bironta gimnastika qilayotganda, fitnessda ishlatayotganda, terlaganda, albatta naushniklar ichiga kirganda ham zashitasi bor. Demak, o'sha IPX5 da hech narsa qilmaydi. Ular vлагозащитный, sweatproof. Demak, albatta Yevropa mamlakatlari uchun 3 yil garantiya beriladi RHA tomonidan va uning ichida sertifikati bo'lib, o'sha sertifikat onlayn to'ldirib, ism-sharifingizni masalan to'ldirib registratsiya qilgandan keyin yana sizga 1 yil qo'shilib beriladi. Demak, 4 yil naushnik uchun garantiya beriladi. Barcha asosiy ma'lumot shu. Endi naushnikni o'zini ochib sizlarga ko'rsatib bersam, RHA haqida gaplashadigan bo'lsak, kompaniyasi o'sha o'sha kompaniya asoschisining nomini birinchi initsiali, ya'ni birinchi harfi, H bu bosh dizaynerning nomi, A esa o'sha kompaniyaning asoschisining. Demak, mana naushniklarimizni ochdik. Ko'rib turganingizdek ichida keyslarning ichida naushniklar. Aksessuarlarni ko'rib chiqamiz birinchi. Birinchi bo'lib aytib o'tish kerak, naushniklarda juda yaxshi aksessuarlar ichida bor. Ulardan o'sha har bir quloqqa mo'ljallangan, quloq razmeriga mo'ljallangan nasatkalar deymiz. Masalan, silikonli va bu yerda o'sha yumshoq va boshqa razmerdagi nasatkalar bor. Tak, ularda albatta naushniklarni almashtirib ishlatsalaring bo'ladi. Ikkinchi korobkada esa kabel, ya'ni o'sha C rusumdagi zaryadka, demak tez zaryad qilinadi. Va albatta o'sha ana o'sha ekspluatatsiya bo'yicha, ishlatish bo'yicha, naushniklarni ishlatish bo'yicha kitobchasi. Demak, naushniklarni o'ziga keladigan bo'lsak, mana case.
shunday bir ajoyib dizaynga ega RHA va albatta o'sha Type-C tez charj qilinadigan, o'sha tez zaryad qilinadigan Type-C zaryadkasi. Demak, naushnikni ochadigan bo'lsak, mana ochganingizda sразу o'sha LED olovchilari sizlarga o'sha qanchalik zaryad borligini ko'rsatadi. Mana plastiklarni olib tashlaymiz va ko'rib turganingizdek, mana naushniklarning o'zlari chap va o'ng. Hatto ular уже mana ishlashga tayyor. Shunaqa case, juda ham chiroyli. 3 ta rangda keladi: oq, qora va ko'k. Mana bu ko'k. Noodatiy rang. Va mana naushniklarning o'zi. Demak, chap va o'ng naushniklar. Ko'rib turganingizdek knopkalari bor. Albatta bu knopka muzikani o'tkazish, oldinga o'tkazish va qo'ng'iroq telefonlariga javob berish funksiyasini bajaradi. Va o'zlaring o'sha prilojeniyani yuklab, RHA prilojeniyasini yuklab, masalan, o'zlaringga xohlagan o'sha funksiyalarni knopkaga moslashtirib qo'ysalaring bo'ladi. Usti matoviy, ko'k rangdagi matoviy juda ham yaxshi, silliq va o'sha boya aytib o'tganimizdek, silikon nimalar, nasatkalar o'sha almashtirib, quloqqa mos qilib ishlatsalaring bo'ladi. Pastda magnetlari joylashgan, demak o'sha keysga zaryad tugaganda keysga qo'yib zaryad qilish uchun. Bu holda, masalan, mana shu holda qo'yilib zaryad qilinadi va o'sha LED tomonidan qancha zaryad borligi mana hozir taxminan o'sha 80-90% zaryad borligi ko'rsatilib beryapti. 20 soat polniy zaryad beriladi keysdan. Naushniklarda o'zi 5 soatdan ishlaydi. Boshqa naushniklardan farqi aksessuarlarda hisoblanadi ko'pincha. Masalan, tez zaryadga olishida va o'sha mana bu aytib o'tganimiz nasatkalarda va muhim narsalardan biri in-ear bo'lgandan keyin, quloq ichiga kirgandan keyin ular шумоподавление degan funksiya bor. Demak, o'sha шумоподавление atrofingizda bo'layotgan har xil shovqinlarni bloklab, faqat musiqa o'sha eshitgan narsangizni sizga eshittirib beradi. Bu naushniklarda esa bunday funksiya yo'q. Asosan ular o'sha katta over the ear, masalan, quloqlarda ustida turadigan naushniklarda bo'ladi. Lekin afzallik tomoni shu quloq ichiga kirgandan keyin o'sha nasatkalari 60-70% quloq o'sha razyomini yopish maqsadida o'sha muzikaning o'sha eshitilayotgan narsaning ko'pchiligi quloq ichiga kirib, sal bo'lsa ham o'sha шумоподавление o'zidan o'zi hosil bo'ladi. Demak, agar nima deydi, kamchiliklariga keladigan bo'lsak, albatta bunday naushniklarni uzoq vaqt davomida ishlatib bo'lmaydi. Chunki ular qandaydir quloq ichida bo'lgandan keyin nima deydi, kamida bir yarim soat, 1 soat ishlatgandan keyin ularni albatta yana joyiga qo'yib zaryad qilib, keyinchalik yana ishlatishga maslahat beriladi, chunki sal og'riq chiqarilishi mumkin quloqda va qandaydir noodatiy hol bo'ladi. Chunki o'zimdan kelib chiqib aytaman, AirPodslarga qaraganda, Apple'ning AirPodslariga qaraganda ular quloq ichiga kirmay, quloq ustida, masalan, sal ichiga kirmay, ustida bo'lgani uchun ular ham yengil bo'lganligi uchun uncha sezilmaydi va ular juda ham ularni ishlatish juda ham udobniy. Batareyka vaqti juda ham yaxshi, bir kun davomida to'liq ishlatsalaring bo'ladi, 25 soat. Juda ham kichkina va nima deydi, qo'lga sig'adigan case. Aksessuarlar ham juda yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi sal balandroq, chamasi $200 bo'ladi. Endi shu narxda o'zida Huawei yoki Xiaomi yoki Apple ikkinchi avlodlari naushniklari bor. Ularda olsalaring bo'ladi. Lekin RHA o'zini ishini yaxshi qilayotganligi bilan bu kompaniya juda ham yaxshi sifatli aksessuar chiqarganligi uchun
Albatta maslahat bergan bo'lardim. O'sha TrueConnect, RHA TrueConnect naushniklarini ishlatib ko'rishlaringga. Demak shu, albatta musiqa sifatini sizlarga ko'rsatib bera olmaymiz. Chunki bunga qandaydir moslamamiz yo'q. Albatta o'zim ishlatib ko'rib, naushniklarda shu xulosaga keldimki, o'sha musiqani sifati, eshitilayotgan narsaning sifati juda ham yaxshi bo'lgani bilan, o'sha yana quloq ichiga kirgandan keyin, yarim soatlardan keyin odam sal qashiga tegadigan, sal og'riq his qiladigan darajada bo'ladi. Albatta bu faqat RHA'da emas, boshqa o'sha quloq ichiga kiradigan naushniklarda ham bo'ladi. Shu narxga keladigan bo'lsak, yana o'sha konkurentlar taqdim etgan naushniklar ham shu diapazonda bo'ladi narxlari, $120 dan $200 gacha. Sifatiga qarab o'zlariga moslarini tanlaysizlar degan umiddaman. Shu bo'ldi qisqacha RHA TrueConnect Buyuk Britaniyada chiqarilgan, maxsus kompaniyada tomonidan chiqarilgan naushniklar ochib ko'rsatib berdik. Bilganimizni ulashdik sizlar bilan. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar. iTech Pro kanaliga podpisatsiya qilinglar. Yangi videolarda ko'rishguncha barchaga xayr.